Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Xudo xohlasa, bugun, demak, 7-iyun, shanba. O'sha siz bilan biz kutgan kun keldi. Bitta baxtli raqamga, demak, bitta smart televizorni taqdim qilamiz inshaalloh. Demak, o'yin tartibi oddiy edi. 500 ming va undan yuqori xarid qilgan har bir mijoz telefon raqamini mana shu qutichaga joylab keldik. Bugun, demak, bitta baxtli raqamga o'sha smart televizorni, 5 smart televizorni taqdim qilamiz. Inshaalloh bitta baxtli raqamni tanlaymiz. U kim bo'lishidan qat'iy nazar, biz u insonga omad tilab qolamiz. Bitta baxtli raqam. Hop. 99lik 232 12 49 raqami. Husanboy degan inson ekan. 99lik 232 12 49. Demak, Husanboy aka yo uka, kim bo'lishidan qat'iy nazar, demak, bugungi yutuq bilan tabriklab qolamiz. Smart televizorga ega bo'ldi. Xudo xohlasa, o'yinlarimiz yana davom etadi. Demak, yana smart televizorlar, yana boshqa qimmatbaho yutuqlarni inshaalloh qo'yib boramiz. Demak, hurmatli jamoadagilar, hammaga omad. Keyingi juma ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.